Assalomu alaykum. Ma'lumotlar bazasi kanaliga xush kelibsiz. Ushbu mitti chaqaloqlar tug'ilishi bilanoq butun dunyoga mashhur bo'lib ketishdi. Bundan 2 yil muqaddam, biroz noodatiy bo'lgan mazkur surat butun internet tarmog'ini aylanib chiqdi va ancha ovoza bo'lib ketdi. Ushbu voqea haqiqatdan ham o'ziga xosligi bilan yaqqol ajralib turadi. Sifatiga 100% javob beramiz. Tanadagi oq dog'larni, psoriaz, teri kasalliklarini, qo'ltiq terlashini ketkazuvchi, yuzdagi va tanadagi husnbuzarlarni, sepkillarni ketkazuvchi, yuzdagi qora dog'larni, ajinlarni ketkizib yoshartiruvchi. Shuningdek, varikozga qarshi mahsulotlarni ham sizlar uchun tavsiya qilamiz. Mahsulotlarimizga garantiya beramiz. Ekranlaringizda ko'rinib turgan raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz yoki Telegram, Imo, WhatsApp orqali aloqaga chiqishingiz mumkin. Chunki endigina dunyoga kelgan mitti vujudlar bir-birining qo'llaridan mahkam ushlaganlaricha uni hech ham qo'yib yuborishni istashmayotgandi. Bunday misli ko'rilmagan mo'jiza butun dunyoni ancha ta'sirlantirib yubordi. Biroq bu hali hammasi emasdi. Juda ham hayajonli boshlangan voqea o'z ortidan mo'jizaviy davomni ham yuzaga keltira oldi. Biz esa o'z navbatda ushbu ta'sirli voqea shuning bilan o'z nihoyasiga yetmaydi deb umid qilamiz va yaqin kelajak ichida bizlar ushbu ajoyib egizaklarni yana ko'p bora ko'rish baxtiga muyassar bo'lamiz degan fikrdamiz. Negaki, ular chindan ham juda yoqimtoy hamda betakrordirlar. Gina hamda Jillian dunyoga kelishganda atrofdagilar ularni ko'rib qattiq hayratlanishgandi. Bunga ishonish qiyin. Ammo ushbu go'daklar 9 oy davomida bir-birini his qilgan holda rivojlanishgan. Ular o'zaro juda yaqin aloqa o'rnatishib, mutlaqo bir-biridan ajralgisi kelmagan. Keyinchalik mutaxassislarning e'tirof etishlariga ko'ra, ushbu egizaklar ona qornidagi bitta amniotik qopchaning ichida rivojlanishgan ekan. Bunday voqealar nafaqat kamyob sanaladi, balki u deyarli sodir bo'lmaydiganlar qatoriga kiradi. Sababi bunday jarayonlar 10 ming egizaklarning dunyoga kelishidan faqatgina bittasida uchraydi xolos. Bu tomondan egizaklarning onalarini omadi chopdi deb bemalol aytish mumkin. Hatto ularning dunyoga kelish o'rtasidagi tafovut ham hayratlanarli. Negaki ularning orasidagi farq atigi 45 soniyani tashkil qilgan xolos. Ushbu ajoyib egizaklarni deyarli bir vaqtning o'zida dunyoga kelishgan deb bemalol aytish mumkin. Mazkur qoyilmaqom hodisa xuddi shunday deb ham qayd etilgan. Ya'ni 1 daqiqada dunyoga kelishgan deb. Ushbu noodatiy xabar shu zahoti butun dunyoni aylanib chiqdi va omadli onani shunchaki tabrikka ko'mib qo'yishdi. Uning qoyilmaqom qizaloqlari esa hali ushbu olam bilan yaqindan tanishishga ham ulgurmay, shu zahoti butun dunyoga mashhur bo'lib ketishdi. Hozirda ushbu ajoyib egizaklar mana shunday ko'rinishga ega. Oradan 2 yil vaqt o'tdi, biroq hozir ham ular bir-biridan aslo ajralishni o'ylashmayapti. Agar ularning onasi qaysi bir qizi bilan qayergadir otlansa, ularning ikkinchisi otasiga butun boshli bir mojaroni boshlab beradi va o'z egizagini juda ham sog'inadi. Biz iloji boricha ularni bir-biridan ayirmaslikka harakat qilamiz. Negaki bu narsa ularga umuman yoqmayotganligini ko'rib turibmiz, deydi ularning onalari. Ular nafaqat bir-biriga ikki tomchi suvdek o'xshab ketishadi, balki aql bovar qilmas darajada yaqin ham sanalishadi. Qayerda bo'lishmasin, ular o'z vaqtlarini faqatgina birga o'tkazishga odatlanishgan. Biroq eng hayratlanarlisi, ular ajoyib tarzda bir-birlarining qo'lidan tutishda hali hamon davom etishmoqda. Qolgan egizaklarni bilmadim-u, biroq ushbu ikkala egizaklarni bundan-da ko'proq narsa bog'lab turganiga shaxsan mening ishonchim komil. Bizda hozircha shular edi. Studiyada Dilshod Bedal janoboliklari. Xayr, salomat bo'ling. Butun Rossiya va O'zbekistondagi eng ishonchli sayt sofsavdo.ru sizga o'z xizmatlarini tavsiya qiladi. 2-4 oy ichida erkaklik ramzi, soqol hamda erkaklar va ayollarda soch chiqarish, 1 oyda gejalarni yo'qotib 8 kg'dan 15 kg'gacha semirish, 1-2 oyda 7 kg'dan 12 kg'gacha ozish, 1 oyda qorinlarni yo'qotib press chiqarish. Ekranda ko'rib turganlaringiz mahsulotlarimizdan foyda ko'rgan o'zbeklar, e'tibor bering, agar mahsulotdan aytilgan vaqtda foyda ko'rmasangiz, pullaringiz 100% qaytarib beriladi. Mahsulotlar Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda 1 soatda olib kelib beriladi. Telefon qiling yoki Telegramda yozing.